Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugungi bizning mehmonimiz Asma. Yaxshimisiz? Yaxshi, xudoga. Sizga endi birinchi savolim, qarang-da. Siz ismingiz, haqiqiy o'zingiz ismingiz? Muxlisa. Muxlisa, nima uchun aynan Asma? Belurtovada ishlaganimda, to'g'ri, Belurtovada bloger bo'lib yurganimda taklif kiritildi o'zimni ismimni skrit qilish, hammadan yashirish. И boshqa ism qo'yish. Odamlar haqiqiy ismini bilmasdan haqiqiy yoshimi, kimligimni o'zi bilmasligi uchun shunaqa ideya qilingan. Asma ism qo'yish. Ma'nosi? Asmaning ma'nosi xudojoy, haqiqiy qiz. Chiroyli deb qo'yayim. Yo'q. Asl ma'nosi Abu Bakr payg'ambarimizning eng yaqin insoni Abu Bakr bo'lgan va ularni qizlarining ismi Asma bo'lgan. Tushunarli. Yoshingiz nechida hozir? 19da. 19da. Hayotdagi eng katta maqsadingiz? Hayotda maqsadim ota-onamni rozi qilish. Yana? Bo'ldi. Boshqa masala. Hozircha shu. Tushunarli. Endi siz bilan intervyu qilishimni sababi shuki, mana yaqinda Dilshod bilan intervyu qilgan paytimiz Sahiza so'radimda. Men o'yladimki, Belurtova bu sizning kanalingiz deb. Akasi Dilshodniki ekan. Qanaqadir o'rtaklarda qanaqadir konflikt bo'lganmi, shunga o'xshagan narsa. Shu odamlar menga yozaverdi-da kommentariyada. Asma o'zi bilan ham gaplashing, Asma ham fikrini aytsin degan gaplar ko'p bo'ldi. Asl maqsad intervyudan shu. Shu haqida ozgina o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Agar hammasini ochiq aydan aytadigan bo'lsam, Belurtova yerga kirib ketadi. Yo'q, hazirlashaman. Uni qo'ymay. Yo'q. Shunaqa deb boshlayman. Belurtovadan ketganim maqsadi o'sha aytib o'tganidek, rostdan ham kelmadim. Ish deganiga kelmadim, chunki uyimdagilarni gapiga, masalan, odamni gapiga yoki odam so'zlariga oyoq qo'yib uydan chiqib ketolmasdim. Sovuch kelish kerak edi. Tushunishimcha, endi aytilishi bo'yicha. Sovuch kelgan kun edi. 2 kun oldin kasal bo'ldim. 2 kun podrad sovuch keldi. Ketma-ket dedi. Odam qo'ymadilar uydan ko'chaga. Uyda o'tiring, qizim, iltimos yuzimni yerga qaratmang, o'zim o'rtoqlarimni nimasi kelyapti. Xo'p dedim, o'tirdim. Endi ular aytgandek chiqib ketmayman-ku. Men ishlashim kerak, men o'sha именно bloger sifatida hozir menga ustaroq siz gapingizdan chiqib ketmayman. Endi nima uchun Asmani Asma qilgan men dedi, Dilshod. Endi ular takoy prodyuserlar. Asmani Asma qiladi deb, bo'lmasa hech kim emas edi u. U yo'q narsa edi Asma. Keyin Asma Belurtova qildi. Belurtovani yoki Dilshod Asmani qilgan yo'q, Asma Belurtovani qildi. To'g'ri tanqid qilib o'tsa agar. Keyin u kimidir ham kim qilib qo'ygan yo'q. U odamda bor narsani bor mahoratda tashqariga chiqarishga yordam berdi xolos. Bitta kamerasi bilan YouTube'ga qo'ygan. U daraxt ekib uni daraxt qilib qo'ygan yo'q, mevali daraxt qilib qo'ygan yo'q. И prodyuserlar haqida gap ketdi. U agar pul tushsa edi kimgadir ham, keyin shartnoma prodyuserlar haqida gap ketganda, agar men prodyuser bo'lganimda, men o'zimni odamim kuchayib, zo'r bo'lib ketishi, unga kamida 50 ming dollar tutgan bo'lardim. Vlajitsa qilgan bo'lardim. Uni topgan puli ketgan puldan ancha kam. Ketgan puli topgan puldan ancha kam. Chunki ketadigan narsasi video olish uchun kamera montaj bo'ldi. И у gapirgan gaplari Asmani odam qildim, unaqa qildim, bunaqa qildim, bundan tor narsa. Agar o'zi chiqqanida o'sha kanalda hech kim unga ko'rmasdi ham yoki oldingi kanalda mana shunaqa har xil temalarda, o'ngga chapga temalarda ko'tarilgan bo'lardi bu kanal. Endi hozirgi kunda mana beauty blogerlar yo'q-da. O'z men sizga qiziqqanim sababi o'zbek YouTube'da hali qiz bolalar yo'q. Qiz blogerlar demoqchiman-da, misol. Siz birinchi bo'lib chiqqaningizga ko'rib qiziqib, qiziqqanman-da, qani nima bo'lar ekan, qanday bo'lar ekan. Shuning uchun mana qiziqib, mana shu o'tiryapmiz shu intervyu masalasida. Endi shu narsaga siz qanday qaraysiz? O'zbekchilikka to'g'ri keladimi? O'zbekchiligi bizni qizlar ibolli, xayolli deyishadi-da, misol. Blogerni, mana blogersvani qanaqa sizga nisbatan qiyinchilik taraflari yoki kritika, mana shunaqangi narsalar bo'lganmi? И siz qanday qaraysiz shuni masalan? Qiz bola bloger bo'lishiga. Qiz bola bloger bo'lishiga bu O'zbekiston uchun yana bir qadam oldinga chiqish hisoblanadi. Qiz bola agar
o'zini ko'rsata olsa, o'zini hunarini ko'rsata olsa, nafaqat bloger, balki kinoda kino aktrisa kim bo'lsa ham, o'zini ko'rsata olsa, masalan, chet eldagi odamlar o'zbek qiziga qarab havas qilsa, voy shunaqa chiroyli qizlar bor ekan yoki voy o'zbeklar shunaqa kiyinar ekan qiz bolalari. Bu biz uchun yutuq hisoblanadi. Masalan, ko'plar aytadi, voy qiz bolaga balo bormi? So'kadi ham, onadan olib, onaga solib so'kadi. Shu so'kishlar haqida so'rasangiz, mana masalan, siz ham so'kishgan-ku, kommentariyalarda. Mana o'lib ketganda odam ham qolmagan, so'kmagan. Siz shuni qanday perevarit qilasiz? Men buni qabul qilmayman. Men to'g'ri kritikani qabul qilishim mumkin. Agar noto'g'ri kritika bo'lsa, men ularga javob berishim mumkin. Ongi pas, omma insonlar bunaqa narsani tushunmaydi. Sivilizatsiya yoki o'sish degan narsani tushunmaydi. U reyting algoritm qancha yuqori bo'lsa, ayol kishi ham erkak kishiga yoki davlatga qancha ko'p yordam bersa, o'shancha davlat yuksaladi. Masalan, bu YouTube davlat emas, shuni xalq qo'ymaydi, lekin o'g'il bola olib chiqolmagan temani, o'g'il bola qila olmagan temani qiz bola olib chiqib, o'shani yuksaltirish mumkin. Ko'p insonlar buni tushunmaydi. Ko'p insonlar masalan, ayrim bir heyterlar qiz bolaga nima bor, uyda erga tegib namoz o'qib o'tirsang nima bo'ladi, ro'mol kiyib, lekin именно shunaqa odamlar ketiladi, ko'ziga qarang. Aytadi-ku, mevali daraxtga tosh otiladi. O'zi aslida, masalan, uyda o'tirgan qizni hammasi ham zo'r emas. Maktabda o'qiydigan qizlarni ham hali hech nimani bilmaydigan, yoki o'qishga borib, yoki ishlab yurgan qizlarni ham hammasi zo'r emas. Ularni naboro shu yo'lga chorlash uchun, nimagadir ham qiziqtirish uchun, yoki qanaqadir ham ularni aqlini charxlash uchun shunaqa youtuberlar bo'lib turishi kerak. Rossiyada YouTube blogerlar rosa ko'p qiz bola, ularning ham ishi bor o'ziniki. Ular shunaqa vlog qiladi, ko'p qizlar ularni chiroyiga, ularni etikasiga, gaplashish nimasiga qarab yomon qizlar ham to'g'rilanishga harakat qiladi. O'shanga ham men unaqa yomon gapiradiganlarga yoki yomon fikr bildiradiganlarga qarshiman. Hozirgi kunda Asma nima bilan shug'ullanyapti? Ko'p ish bilan. Hozir maktabda ishlayman. Nimada ishlayman? O'qituvchi. Maktabda o'qituvchi, yetakchi, yashaydi. Boshlang'ich sinflardami yoki? Yo'q, 1-dan 11-gacha. 11-inchi sinfgacha. O'zbek filmida grimerman. Davlat nimalarida, zakazlarda. Plus firma. Qanaqa firma? Modelni agentstva, reklama agentstva. Bu hamma ish, ishga qanday ulguryapsiz? Ertalabdan 5-gacha maktab ishlari, 5-dan keyin o'quv ishlari. Tushunarli. Qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Mana masalan, hozir qizlar o'zining kanalini qilmoqchi, lekin nimadandir qo'rqib turadi. Qilish kerakmi yoki yo'qmi? Bu narsa jamiyatga kerakmi? O'zi aslida insonning eng yomon tuyg'usi bu qo'rquv tuyg'usi. Agar odam qo'rqsa, o'sha ish qilmasa, qilib ko'rmasa, yoki qilgandan keyin ham bitta yomon tosh otilsa, u qo'rqib bo'sh tashlasa, bu unga emas. Odam kuchli bo'lishi kerak-da, shu ishga naborot borish kerak. Kritika qilishdan ham qaramaslik kerak. Kritika ikki xil turga bo'linadi, o'zi to'g'ri va noto'g'ri. Masalan, sizga ham to'g'ri kritika qilishadi va noto'g'ri kritika qilishadi. Ko'p bilsangiz. O'qib chiqaman o'zim. O'zini o'zi kalla qo'yib qolading. Shunaqalar bor. To'g'ri kritikani to'g'ri qabul qilib, o'shani o'ziga plus to'g'rilab olish kerak. Mana endi bizda bu kritikaga, yomon kommentariyalarga уже nima desam bo'ladi, immunitet bor-da. Bizga hech ta'sir qilmaydi bu narsalar. Yo'q, eng birinchi narsa o'qiganda buni masalan, men boshida nima qilardim, o'qmasdim umuman. Keyinchalik u yerdagilar, oyimlar, odamlar o'qib ko'rib, gapirishni boshlaganlardan keyin nimaga bunaqa yozishyapti, senga nimaga bunaqa qilyapsan? Odam ham xato javob yozganlar. Odam shunaqa qo'pol javob yozganlarki, unga javob yozolmagan. Asabni qotirish kerak emas bunga. Umuman e'tibor bermasdan, ichki xotirjamlik bilan o'chirib tashlash kerak bo'ldi. Mana Billur TV'da ideyalarni kim qilardi? Sizmi? Siz o'z ideyalar qilardingiz. Ular notar edilar. Videoni ko'rdim. Ideyalarni, yo'q, to'g'ri, boshda Bitcoin haqida o'ylaytganda, chunki birinchi kuni даже собеседованиеga kelganda menga Bitcoin haqida top bering ma'lumot deb kompyuterga o'tirgizib qo'yganlar. Undan keyin aytdilar, har kuni 3-4 ta ideya topasiz, kuniga 2-tadan video qilamiz. Kompyuterdan topaman. Har xil videolarni aralashtiraman deb bitta video qilib yasayman. Hali endi u paytda shunaqa, chunki hali o'zimni nimam blogerstvam uncha yaxshi emas edi, chunki har xil blogerlardan o'g'irlardim deb bitta qilib, keyin o'zbekcha qilib variantini chiqazardik. Keyinchalik video qilib, уже aql pishib, kalla pishib, keyin ideya qilib o'zim dalish. Tushunarli. Asma bilan Anvar Zokirov o'rtasida nima bo'ldi? Hamma
uyalyapsiz? Nimaga bunaqa sizdan savol berdik? Men sizdan savol. Haligacha so'rashadi. Savol beryapti. Xalqimizga aytaman, Asmon bilan Anvar Zakirov o'rtasida qalin do'stlik bor. Juda ham yaxshi do'stlik, chunki Anvar Zakirovni birinchi ko'rganimda yoki videolarini ko'rganimda ular ham menga o'xshab qanaqadir dovdiroq odam deb o'ylaganman. Videolarni ko'rsangiz dovdiroq harakatlarim bor. Shunaqa deb o'ylaganim, hayotda unaqa emas, hayotda seriozniy, o'zini nimasini biladigan, har birta gaplar dona-dona chiqadigan yaxshi odam. U ko'p odamlar aytadi, dodir, ko'jinni ko'u. Yo'q, bu sizlarni naborot insonlarni, mana muxlislarni. Bu obraz. Bu da obraz. Xursand qilish uchun, kayfiyatiga kayfiyat qo'shish uchun, minus uchun emas. Yo, ular bilan prosta do'stmiz. Yoki akikayimiz desa ham bo'ladi. Shu do'stmiz deb qo'ysangiz bo'ladi. Muncha gapirdingiz. Chunki u odam haqida gapirmasam bo'lmaydi-da. A, gapiring o'z yaxshi taraflarini. Siz bilgan yaxshi taraflarini. Mana men YouTube'dan chiqib ketdim-ku videodan keyin. Ular majburladilar menga kanal ochish. Siz ketmasligingiz kerak bloger sifatidan dedi. I kanal o'zlari ochib, o'zlari nima qilib, YouTube'u yaxshilab o'rgatib, keyin. Hozirgi kunda kanalingiz nima deb nomlanadi? Hozirgi kunda o'sha kunni videoni nima qilib? Hozir aytaman. Sizni videoyingiz ko'ryapman. Anvar Zakirov etib qoldi. Qarangiz, haqingizda video qilishibdi deb ko'rganimdan keyin Bilirtov deb yozib qo'ydim kanalimizni. Na prinsip qilib. Yo, endi o'zgartiraman. Muxlisa bo'ladi. Muxlisa, всё. Muxlisa. Kanalda nomi. Opisaniyada qo'yaymi yo? Qo'ying. Yo, shug'ullanasizmi kanal bilan? Ha, shug'ullanaman. Yaqinda o'sha sizning videoyingizga atvet qotdim. Mani videoga emas, men prosta odamning fikrini so'radim. Xolos. Fikrlariga javob fikr qilmoqchi edim, uzr aytib oldim. Yo, agar yana fikringiz qanaqadir qolib ketgan bo'lsa, yo'q, qolib ketgan bo'lsa, hozir gapiring. Hozir aytaman. Ha. Nima bo'lsa ham aytaman? Ha, shu ichingiz o'g'ir bo'lsa ham aytaman. Erkak kishining ishi emas. Erkak kishining ishi qiz bolaning orqasidan mayda gap chaynalib yoki qanaqadir ham yo'q narsani bor deb aytib, xullas ayol kishining ishi bu. Yo'q, hozir kimdir bu intervyuni tushunyapti, kimdir tushunmayaptida. Kim haqida gap bo'lyapti, nima bo'lyapti? Shuning uchun o'z boshidan o'zingiz tushuntirsangiz. Qarang. Popolochka deysizku. Siz o'sha kanal bilan nima qilyapsiz? To'g'rimi? Videorolik qilyapsiz. Ha, u videorolikda men haqimda gap ketgan. Ha, men o'ylardimki, Billur TV bu sizning kanalingizda bo'ladi. Ha, so'radim. Asma qani desam? Asma qani desiz, shuncha gapni sizga taqlab berdilar. Ha. И bu gaplarni bu videoni ko'rish uchun do'stlar ssilkada yoki videoni oxiriga qo'yaman. Ko'rasizlar. Men qo'ymayman. Amal qo'yaman. Bu gap o'rtasida rost gap ko'p bo'ldi, to'g'ri bormadim. No. Bunaqa bachkana, mayda gap. Keyin tuturuqsiz gaplar, bu faqat ko'p dodiro yoki ayol kishilarga. Chunki men ham bu haqida yoki Anvar aka kelganlarda nima Bilirdan chiqib ketdingiz deganlarda buncha mayda gap qilib tushuntirib bermaganman. Men aytgan, prosta vaqtim bo'lmadi. I menga yozvardilar, keling yoki kelmang. Mayda qilib tushuntirib yubordim. Avla shunaqa gaplarni aytganlar, u men ko'rib hayron bo'ldim. Men bular bilan hech nima qilmaganman. I men bularga video tayyorlab ketib berganman. Urushib qolganmisiz yo'qmi? Urushmaganmiz. Yo'q, urushganmiz yarmida video tayyorlab ketib berganman. Undan keyin mana bir ikkita videolarimni shaxsiy insonlar haqida o'zingiz ko'rgan bo'lishingiz kerak boshda. Qaysi shaxsiy insonlar? Qo'ymayman, faqat buni. Ana boylar bor, sarim boy. Ha. Endi davom etaman. Men xolamagan videoni qaytib qo'yib qo'ygan. Men odam urushganlar, chunki odam davlat ishida ishlaydi, ular qaytib qo'yib qo'ygan. Bu gapga minus chiqib. Keyin olib tashlaganimni ham olib tashlamagan, keyin men ularni o'rtog'iga so'kib yozganman. Erkak ishi. O'rtog'iga. O'ziga emas. O'ziga yosam olmagan. Shundan keyin gapishib qolamiz. Tushunali. O'zi qanday tanishsizlar? Aytaman-ku kanalimga o'zi kanalimda men orqali SMS tashlanadi. Hech kim ruxsat yo'q-da. Chet SMS-larga. I qarasam kimdir ham o'zi SMS tashlayapti. O'qib oldim. Yaxshi bo'lsa qovurardi, yo'q bo'lsa dalsib tashladi. O'qidim, menga yoqdi. Men yoshligimdagi orzuyimda. Endi orzu bo'lgandan keyin harakat qilasiz. И бордым ошо тки. Именно ошолардын яныга барып, кийин ошо жерде тачтым. YouTube'ка кирип келгениңизге афсонасызбы жокмы? Жок, эч качан афсонамын. Чүнки YouTube'ка кирип келгенден кийин көп нерсени өргөндүм. Өзү алдын YouTube каналын, сиз каналыңызды көрөрдүм. Кийин Русланкини көрөрдүм. Кийин Анвар Закиров мен барлыгымда жок эле. Улар.
ولا اونده یه هرده کین چخته؟ نه اولا کین چخته لی که آنو بیتی تطرقسیز بارا بارده مرالمه؟ مرالمه کوره اردم کنگیره اینده دیگه خفه ممازم کره ایمست آنو سو بلیف که تقلید قلد یا سوبلیف که تقلید قلد دیگه مخشا میدن تطرقسیز نرسه لده ایشانو کوره اردم سان تطرقسیز باسیم کزی خریده بل Кейін, шаннан кейін, өзбек ютуберлерін өзі рус ютуберлерін көріп отырғанда өзбек ретіп қойған, шынақ жоқты болған, қанақасы бе өзбекті ютубті. И секен-секен, қатты болып, шынген болған. Афан, рас келейін, ма кірген пайдым, өзбек ютубіде әлі ешкім жоқ еді. Ешкім жоқ еді. Мана қозыр күнге келіп, білмеймін еште, жүді көп, қозыр күнге. И халы савал беріп отыр кетес, блогерлі, бьюти блогерлі. Бьюти блогерлі, да, шықақыда подробный айтсаз, мысал қараңды. Mana hozirsiz hali turmushga chiqmagansiz. Qiz bola. Shu YouTube'da faoliyat ko'rsatyapsiz. Bu narsa keyinchalik minus bo'lmaydimi? Oila qurishga yoki shuning uchun. YouTube'da ko'p videolarim o'zimga esalik bo'lib qolgan. Qarasam ko'raman deysiz. Qarasam ko'raman yoki kayfiyatim tushib ketganda masalan Anvarga kelib videolarni ko'rish mumkin. Anvarga bilan birga tayyorlagan yoki Bilurda tayyorlagan videolarimni mazza qilib ko'rish mumkin. O'zimga qanaqa vaqtlar bo'lganini eslatishim mumkin. Masalan, tutruqsiz, jinnicha, вообще tarbiyasiz qiliqlar qilgan bo'lsa ham, bu meni eski hayotim qanaqa bo'lgan, qanaqa sho'x bo'lgan, o'shani eslatib turadi. Yana-yanada yengilliklarga nima qilishga turtki berib turadi. Unga umuman hech qanaqa bo'lmaydi, to'siq yo'q. I beauty blogger. Beauty bloggerligi, beauty bloggerlik o'zi boshda shuni qilmoqchi edim. O'sha kanalda ishlaganimda ham beauty bloggerlik qilaylik, menda uyimda joy bor, oynalarim, hamma narsam bor. Ruxsat bermadi. No Beauty blogerlikni o'zim yaqinda boshlayman. Xudo xolasa endi uyda qolgan kunlarim. O'zim professional makiyajdan boshlab, keyin qolganligi ham i men o'g'il bolalarni yuziga uxod qilish, sochi va prichaskalarini ham bilaman. O'g'il bolalarga ham nima qilaman? O'zgartiraman. Ham qiz bolalarga ham o'g'il. Faqatgina ularni yuz parvarishi, o'ziga parvarish qilish emas, balki o'zbek filmida grim degan narsa bor. Umuman kino olamida grim degan narsa bor. Yaralar, shunaqa narsalarni ham qilib odamlarga sekretini bo'lishga harakat qilaman. Chunki O'zbekistonda professional grimyorlar juda kam. Juda ham qon yasaydigan, shiram yasaydigan. Uni o'zbeklar eng oson usulib paxtadan nimalardan yasashadi, ko'rgan bo'lsangiz. Yo'q, boshqa qog'ozlardan, paxtalardan yasashadi yoki ham g'adir budir nima uchun klay qilishadi, keyin shakarni bir bolaroq tashlashadi. Uni man yangi o'zim apparatlar olib kelamanda chetdan zakaz qilamanda o'shanday qilib yasashni o'rgataman. Qayerdan zakaz qilib oladi, qayerdan. Xullas odamlarga kasb uchun va o'zi uchun kerakli bo'lgan narsalarni foydali narsalar deb ko'rsatasiz.